nima gaplari borda, biz bolaligimdan gapirardi. Bu hayotda bir taning do'st va onang do'st. Hech kimni, menimcha o'ylayman, erkak ham, ayol ham onadek do'sti bo'lmaydi. Bilasizmi, xotining ham, ering ham bir kun senga sotqinlik yoki xiyonat qilishi mumkin, seni aldashi mumkin, sendan voz kechishi mumkin-da. Lekin ona qanaqa farzandi bo'lmasin, undan hech qachon voz kechmaydi. Men o'ylaymanki, eng yaqin do'st agar onangiz tirik bo'lsa, bu sizning onangiz hisoblanadi. Men onamni to'laqonlik o'sha endi psixologiyada bor bir qabul qilishni boshlaganimdan keyin, qabul qilib bo'lganimdan keyin haqiqiy meni do'stim ekanligini bilib oldim-da. Bilasizmi, bu shunaqa zo'r. Onang bilan ona bolalik rishtalari boshqada, lekin ona bilan do'stlik rishtasi butunlay boshqacha. U senga xiyonat qilmaydi. Ishoning. Qanday holatingiz yoningda turadi? Puling bormi, yo'qmi? Yiqildingmi, surindingmi? Haydab yuborishdimi, qoqildingmi, seni bo'lib tashladimi? Seni terib yuboradi. Bag'riga necha yosh bo'lishingdan qat'iy nazar.